Davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarga oid davlat siyosatini mustahkamlash maqsadida ilgari surilayotgan 5 tashabbus bugun yurtimizning har bir ta'lim dargohlarida faol tarzda targ'ib etilib kelmoqda. Jumladan, joriy yilning 19-may kuni Paxta tumanidagi 28-chi umumta'lim maktabida ham o'quvchi yoshlar ishtirokida 5 tashabbus ta'limda shiori ostida tadbir tashkil etildi. Unda tuman xalq ta'lim bo'limidan vakil, shoir O'lmaslik Samarqandiy kabi ijodkorlar mehmon sifatida ishtirok etishdi. Ko'nglidan taralgan ming bitta irmo, kunduzi quyoshdir, kechalari mo, aqlin egib yerga ko'tarilgan tog', xirmon qayda edi. Ustoz bo'lmasa. Erta tongdan maktabda yig'ilgan o'qituvchi va o'quvchilar e'tiboridagi tadbir qizg'in tarzda davom etdi. Tashabbusda ko'rsatilgan 5 yo'nalish bo'yicha o'quvchilar turli sahna ko'rinishlari namoyish etishdi. Negadir shu kunlarda hayollaring uzilibdi. Mendek oshiq g'arib qolib, boyga ko'zing suzilibdi. Ko'zmin chog'im sovg'atilgan, ko'zmin chog'ing uzilibdi. Ayniqsa, milliy raqslar va hajviy chiqishlar yig'ilgan mehmonlarga yuqori kayfiyat ulashdi. To'xta! Bilmaydi. Bu kabi tadbirlar kelajakda o'quvchilar orasida o'zining ijobiy samarasini ko'rsatib, yurt ravnaqiga hissa qo'shuvchi avlod shakllanishiga albatta ishonamiz. Jamolbek Salomov, Paxtachi Media, Kun xabarlari dasturi uchun 28-chi maktabdan tayyorlandi. Sevarding bag'rim bahorni, o'ri gullarning eding maftuni, har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Mana qiymatligim yana bahor kelib seni izlab yurdi kezdi sarsari qishning yoqasidan tutib so'radi seni ul ham yosh to'kdi-yu chekindi nari.